Nima deysiz, harom deng. Qachon qilib berasan? Sizlar katta Qara yo'q. gapir, qara. Damasini qachon qilib Damazingizdan xotinim o'zim. Qilib bersin bo'lmasa. Qori. Mana duo qilib berardi. 8:30 bo'lsin. Go'zal. Piyola kasa sindirmanglar a. Boshlading a. Shu narsani yig'ishtir. Deb tabrik oling. Tashlar. Narsa. Merboy, do'stim. Bor boshqasi. Mana bugun meni tug'ilgan kunim. Keyin boraman. Kelavering do'st. Bugun tug'ilgan nishonlayapmiz. Mana shuncha bolalar guvoh. Ha. Yana keyin qachon tug'ilgan kunim deb Pensiya yurma. oshni o'tkazib olasiz yo'q. Pensiya oshimni o'tkazib yuboryapman do'st. Inshaalloh. Kelaverasa, Sizga boshqadan qovun so'yib. Ichidagi bitta qizlar rasm.